Dugonajon, bilasanmi, mani o'zimga o'zim judayam havasim keladi. Nega? Bilasanmi, mani erim yangi Mersga o'xshaydi. Darrov o't oladi, tekis yuradi. Aytgan joyingizga qancha uzoq bo'lsa ham oxirigacha yetkazib olib boradi. Ah, o'zi ham ko'rkam, rang ro'yi odamni rom qiladi. Xohlagan vaqt без отказ yuradi. Yo'lda to'xtab qolmaydi. Xullas, mazza-de. Men o'zimga o'zim rahmim keladi. Nimaga? Erim eski Москвич ga o'xshaydi. U yog'idan kaltak yegan, bu yog'idan kaltak yegan, pachoq joylari ko'p. Yurgizaman desangiz, darrov o't olmaydi. Kamida 15 minut подсос ini tortib turish kerak. Shunaqa.